Esselamu Aleyküm aziz yurtdoshlar. Urganch shahrida Chakkaponlikda Turk bozorining arkasında sal yursak yo'l ochamiz yine. Chakka ziyod do'kon bo'ladi. Izmurut bog'cha tarafdan kirib kelsangizlar ham bo'ladi. Kirgan yerda 100 kvadratli 2 qavatli hovli joy. Ayrim jihozlari bilan xohlasangizlar malasasi qoladi. Şimdi katta ko'chada joylashgan 100 kvadratli 100% tayyor, to'g'ri kelib yashaladigan под ключ. Kanalizatsiyalar eldan chiqqan, eldan ko'rib tursa quyilib turibdi, mashina qo'yish uchun места miz bor. Orqasida salgina kichkinaroq bo'lsam otizi bor ekan yurtdoshlar. Gaz счётчик larimiz o'rnatilgan, свет larni keyin o'rnatilgan. Seychon qismi bilan tanishaveramiz. Bismillahir rohmanir rohim. E'tibor qilib ko'rasizlar, bu yerimiz dalan. Так, o'ng tarafimizda yana двухконтурный котел imiz stabilizatorlari bilan o'rnatilgan, обойdan chiqqan gilamlar to'shalib turibdi, oyoq temiz, laminat 100%. Прихожий mebellarimiz ham sifatlisidan o'rnatilgan. Раковина larimiz ham high-tech variantdan qo'yilgan yana. Ikkinchi qavatga ko'tariladigan лестница miz. Так, лестница ning tagida ishini bir место bor. Ariston ham shira qo'yibdilar ekan. Bu bir qo'ymoqqa. Bu yon tarafimiz oshxonasi. Gaz plitamiz bor, top-toza. Kuxня mebellarimiz bor. Состояние si yaxshi. Suv, gaz, свет lardan muammo yo'q. Bu yon tarafimizda yana shashlik pishirish uchun места miz bor. Bu yon tarafimiz санузел bo'ladi. Eshiklarimizdan sifatli yaxshi eshikdan o'rnatilgan. Pardalarimiz qistirilgan. Ikkinchi qavatni ko'ramiz. Так, o'ng tarafimizda спальня joylashgan. Bu yerdan ko'rib turibsizlar, mebellarimiz toza qo'yilgan, tumbalari bilan, shkaflarimiz bilan, archalari bilan. Bu yerimiz ham обойdan chiqqan. Ost tarafga tushgan oynasi bor. Bu yerimiz zal. Ikkilamchi asosidan chiqadi yurtdoshlar, kredit etib olsangizlar bo'ladi. Zalimizdan ko'rib turibsizlar, gilamlar to'shalingan. Потолок larimiz ishlangan. Освещение berilgan. Yurtdoshlar, bahosini keladigan bo'lsak 400 million so'm. Ayrim jihozlari bilan ekranda ko'rsatilgan nomerlarga chiqaverasizlar. Sog' omon bo'linglar, ishlaringiz omad.